Assalamu alaykum qadrli do'stlar. Kursimizning ikkinchi qismiga xush kelibsiz. Bu qismimizda biz siz bilan dasturimiz davomida qaysi kodlayotgan va brauzerlarni ishlatishimiz haqida gaplashib olamiz. Demak, biz dasturimiz davomida Visual Studio Code'dan foydalanamiz. Bu kodlayotganimiz hozirgi kunda dasturchilar orasida juda ham ommabop, o'zining qulayligi, o'zining yengilligi, boshqa ko'plab imkoniyatlari bilan. Albatta, sizga mana shu kodlayotgandan foydalanishingizda juda ham maslahat beramiz. Brauzer sifatida Google Chrome'dan foydalanamiz. Keling, hozir ularni imkoniyatlari bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Birinchi o'rinda brauzer VS Code deb yozsanglar, sizlarga Visual Studio Code'dan rasmiy veb sayt chiqadi. Men bu veb sayt orqali linkini video description'da qoldiraman. Bu veb sayt orqali sizlarni personal sistemalarni qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar bepul VS Code'ni yuklab olishlaring mumkin va kompyuterlaringizga o'rnatib olishlaring mumkin. Kompyuterlaringizga o'rnatib olganlaringizdan keyin sizlarga mana bunga o'xshagan dashboard chiqadi. Va mana bu ikonka orqali, albatta bu odatda chap tarafda bo'ladi, ekranlarning chap tarafda bo'ladi. Extensions bo'limiga kirsangiz, sizlarga qator extensionlar chiqadi. Extensionlar nima? Extensionlar bu dasturchilarni ishini yengillashtiradi, yordamchi sifatida qabul qilsangiz bo'ladi. Hozir bizga eng kerak bo'ladigan extensionlarni bizga o'zimizga o'rnatib olamiz. Birinchi o'rinda JavaScript. JavaScript mana bu chiqadi. JavaScript ES6 Code Snippets Karlampus degan dasturchi tomonidan yozilgan ekan. Deyarli 5 millionga yaqin yuklab olishlar bor. Juda ham foydali extension hisoblanadi. Dasturimiz davomida buni o'z guvohi bo'lasiz. Mana allaqachon install qilganim uchun uninstall turibdi. Sizlarga mana bu tarafda yashil tugmachada install degan o'rnatib olishlaring uchun tugmacha chiqadi. Shu orqali o'rnatib olishlaring mumkin. Keyingisi bu bracket colorizer. Mana bu orqali, mana bu extension orqali biz qavslarni bir-biriga tegishliklarini aniqlab olishimiz mumkin. Juda ham foydali bu katta proyektlarda juda ham as qotadi. Deyarli 4 million download bor. Uchinchisi bu live server. Live server orqali bu extension sizlarga proyektlar endi local serverda ran qilib beradi. Darslarimiz davomida buni bemalol o'zlaringiz guvoh bo'lishlaringiz mumkin. Keling, hozir Chrome haqida gaplashamiz. Biz aytdik, Google Chrome'ni ko'p ishlatamiz. Aynan biz Developer Tools nomli vositalarni ishlatamiz. Developer Tools qanaqa olish mumkin? Keyboardlaringdagi F12 tugmasi orqali yoki mana bunga o'xshagan mana bu uch nimalik menyu kirsalar, More Tools turadi. More Tools orqali Developer Tools kirsalar, sizlarga manga o'xshagan oyna chiqadi. Har xil ma'noda bo'limlar bor. Ular har xil vazifani bajaradigan, sizlarga har xil tomonlama yordam tegadigan bo'limlar mana bu yana ketadi. Albatta, hozir biz o'zimizga eng kerakligi bo'lgan konsolni ko'ramiz. Bu Chrome'da konsol juda ham ko'p imkoniyatlar, juda ham foydali xususiyatlarga ega. Keling, hozir biz eng oson JavaScript'dagi bitta funksiyani yozib ko'ramiz. Sizlarga qanchalik foydaliligini ko'rsatish uchun hozir yozadigan funksiyamizni tushunmasanglar, sizlar umuman xavotir olmanglar. Mana dasturlarimiz davomida bemalol o'rganib ketasizlar. Hozir yozadigan funksiyamiz bu ikkita sonni bir-biriga qo'shib beradigan funksiya. Biz hozir funksiyamizni yozib oldik. Bu funksiyamiz sonni argument sifatida oladi va bizga ikkalasini yig'indisini qaytaradi. Biz hozir funksiyamizni chaqirib, misol uchun mana bu A bilan B harflari o'rniga, argumentlar o'rniga hozir 5 bilan 6 qo'ysak, bizga hozir mana bu funksiyamiz 5 bilan 6 ni qo'shganimizda 11 sonni chiqarib berdi. Bu bitta Google Chrome konsolini bir xususiyati. Juda ham ko'p bunaqa xususiyatlar bor. Albatta, bu kursimiz davomida, kursimiz oxirigacha bu Developer Tools bilan Xudo xohlasa yaxshi ishlaydigan bo'lasizlar. Kursimiz keyingi darsimizdan biz JavaScript derslerimizi götürürüz. Faydalı bir bölge bulabildiğiniz için umutlarımız. Rahmet olsun.